Butun dunyoda ko'plab shov-shuvlarga sabab bo'lgan Epstein fayllari haqida gaplashamiz. Xo'sh, Jeffrey Epstein o'zi kim edi? 1953-yilda AQShda kambag'al yahudiy oilasida tug'ilgan ushbu shaxs keyinchalik badavlat insonga aylanadi hamda atrofida ham doimiy tarzda AQShning hamda Yevropaning badavlat insonlari bo'lgan. 2008-yilda jinsiy jinoyatlar uchun sudlangan, ammo jazosini mo'jizaviy tarzda ochiqlikda o'tagan. 2018-yilda qayta qo'zg'atilgan jinoyat ishi uni qamoqxonagacha olib keldi hamda 2019-yilda qamoqxonada o'z sudini kutayotgan paytida o'z joniga qasd qildi va ko'pchilik uning o'z joniga qasd qilganiga ishonmaydi hamda sirli ma'lumotlarni ochiqlamasligi uchun uni o'ldirishganini taxmin qilishadi. Gap shundaki, u pedofiliyani, ya'ni 18 yoshga yetmagan, voyaga yetmaganlar bilan jinsiy aloqa qilishni hamda jinsiy zo'ravonlik qilishni biznes darajasigacha olib chiqqan hamda uning xizmatlaridan juda ko'p mashhurlar, juda ko'p taniqli siyosatchilar ham foydalangani aytiladi. Taxminiy mijozlar orasida esa uning 15-20 yillik do'sti bo'lgan Donald Tramp ham bor, ya'ni hozirgi Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti. Epsteinning bir nechta orollari bo'lgan, ularning orasida eng mashhuri esa St. James oroli. Uni Epstein oroli ham deb atashgan. U yerdagi qasrida turli ko'ngilochar kechalar tashkillashtirilgan hamda maxsus VIP mehmonlarni ushbu orolga o'z shaxsiy samolyotida olib borilgan va aytilishicha, u yerda 13-14 yoshli qizlarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik holatlari muntazam ravishda olib borilgan. Ammo bu hammasi emas. Epstein orolidan tashqari Manhattan, New Mexico hamda Parij shaharlarida ham mana shunday ko'ngilochar kechalar tashkil etilgani hamda u yerda ko'plab taniqlilar ishtirok etgani va taniqlilar, siyosatchilar hamda badavlat insonlar tomonidan voyaga yetmagan bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonliklar sodir etilgani aytiladi. Hamda eng qizig'i, bu jarayonlar ham Epstein tomonidan tasvirga olingan degan da'volar mavjud. Ko'plab tahlilchilar Epstein ushbu videolarni bejizga olgan emas, u Isroil razvedkasiga ham xizmat qilgan va ko'plab taniqlilarni, badavlat insonlarni hamda AQSh elitasi vakillarini richak sifatida ushlab turish uchun aynan Epsteindagi videolardan, tasvirlardan, fotolardan foydalanishgan degan ma'lumotlarni ham aytishmoqda. Albatta bu hali o'z isbotini topgan emas, ammo mana shunday holatlar o'z isbotini topadigan bo'lsa, juda ko'pchilikning sho'riga sho'rva to'kiladi, jumladan Donald Trampning ham. Shuning uchun ham hozirda Donald Tramp jamoatchilik e'tiborini boshqa masalalarga qaratishga harakat qilmoqda. Eron haqidagi bayonotlar, Eronga tahdidlar fonida mana shu xabarlar jamoatchilik e'tiboridan tushib qolishi nazarda tutilmoqda degan fikrlar ham yangrayapti. Xo'sh, siz qanday fikrdasiz? Epstein haqidagi shov-shuvlar qariyb 20 yildan beri ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilib boriladi. Siz qanday ma'lumotlarni eshitgansiz? Video ostiga yozib qoldiring.